Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, Chorva House kanali obunachilari. Bugun 2022-yil 6-aprel haftani payshanba kuni. Chorva House kanali uchun maxsus video bo'ldi. Bitta like bilan bitta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin qadrli yurtdoshlar. Unda bizda video syomkamizni boshlaymiz. Bugun sotuvimizda mana 3,5 oylik smental g'onaja va 4,5 oylik bitta yana smental g'onaja. 4,5 oylik simental buqachamiz. Qadrli yurtdoshlar, mana jonivorlarimiz. Mana 10 ni tegi yo'q shoxlarini. Jonivorlar tozasi. Privaznoy bolalari. Qadrli yurtdoshlar, mana umuman 10 ni tegi yo'q, kuydirilmagan shoxlari. Mana. Jonivorlarimiz juda ham chiroyli, har tomonlama kelishgan. Buqachamiz 4,5 oylik, bitta g'onajimiz ham 4,5 oylik, bunisi 3,5 oylik g'onaja. Tozalari, haqiqiylari, qadrli yurtdoshlar, mana. Bo'yinlari, jonivor mana baqbaqalari onajindan, buqaga o'xshaydi jonivor, ko'rinishi. Haqiqiy tozalari, qadrli yurtdoshlar. Oyoq qo'llariga e'tiborli bo'lasiz, nihoyatda baqvat, bilasiz, uncha-muncha onajin oyoqi, bunaqa baqvat bo'lmaydi. Qo'llari qo'llari yurtdoshlar, buqachamiz ana. Buqachamiz orqa tomonidan. Orqalari kvadrat bo'yoqda hammasini. Mana jonivorlarimiz. Har tomondan kelishgan. Orqa tomonidan. Mana 3,5 oylik onajimiz. Mana uzoqdan so'raganligi, mana uzoqdan ko'rsatamiz. 3,5 oylik qolgani 4,5 oylikdan bitti buqacha, ikkita g'onaja. Manzilimiz o'sha Toshkent rayoni. Kelsa telefon nomeringizda 97 kodi bilan 741 4419. Puliga keladigan bo'lsa, qadrli yurtdoshlar, uchalasiga bir joyda, sotiladi, xudo xolisi. Bir joyda uchalasiga 22 million so'raymiz, kami bor yana kelishtirib beramiz. ...22 milyon kami bor uchalasiga bir joyda olaman deganligi skitka narxida xudo xolisi. Kelishtirib beramiz yana. Mana orqalari kvadrat bo'yapti. To'qol hammasi zavodskoy to'qol kuydirilmagan. Bemalol kelib ko'rib, yedirib, ichirib, hammasini ko'rib, molni tani joni sog'ligini ko'rib olishingiz mumkin qadrli yurtdoshlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa bitta like bilan bitta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yasizlar. Bu albatta kimgadir foydasi tegadi degan umiddamiz. Kanalimiz rivoji uchun maxsus Chorva House kanali uchun video bo'ldi. Sog' va salomat bo'linglar.